Qadrdonlar, yana bir yuk mashinasiga propan qo'yib berganmiz. 100% gazda harakatlanadigan Shineray T30 modeli. Eng qizig'i, balondan ko'rsatishni boshlayman. O'ta аккуратный holatda, chiroyli suratda, плотный bo'lib tushgan. Qarab turing. Ko'ryapsizmi? O'ta аккуратный holatda, плотный bo'lib, 90, 60-70% ishlab turadigan datchiklari bilan qo'yilgan. Armatulalarigacha original hatto. Mana, Ateker firmasiga tegishli. Balonimizni hajmi, nechinchi yil ishlab chiqarilgan, nechinchi yilgacha garantiya, 97 bo'lganligi. Eng qizig'i, mashinani o'ziga xos qilib qo'yganmiz. Aytganimdek, yuk mashina bo'lishiga qaramasdan 100% gazda harakatlanadigan. Nordic итальянский reduktor. Suvlarini ham pechkalardan olganmiz, аккуратный qilib, xudo xohlasa. Fagomid original шланга va одноразовый filtrlari. Eng qizig'i, buni injektori, akalar, спортивный injektor. Xudo xohlasa, har qancha katta yuki bo'lmasin, bemalol istagan manziliga gazda hijolat qilib bo'lmagan holatida yetkazib bera oladi. Chunki спортивный EG 2000 injektordan qo'yib berganmiz. Ishimizga bir baho berib qo'yasizlar, chunki imkon qadar har bitta mashinaga mehr berishlikka harakat qilamiz. Eng mazasi, aytganimdek, EMS 32 ga to'g'ri qo'yganmiz. Bilasizlar, ko'p holatda Basiga 24 ga to'g'ri yoki bo'lmasam undan-da kichikroq bloklar bilan ham yurgizsa bo'ladi-yu, biz bunga иномарка turiga kirganligi uchun albatta EMS blokini qo'yib berganmiz, спортивный injektorlar bilan birga. Mashinamiz hali yangi. Ana, nima, nomer ham olinmagan. Pulchaturlarni shu yerga qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, shu qo'yilgan zapchasimizga bir yil kafolatini berganmiz. Bir yil servis xizmatlari bor. Mashina yangi, aka bizni ijtimoiy tarmoqda ko'rib kelgan. Yaqinda JAC modeliga qo'ydik. Undan keyin Dongfengga qo'ydik. Endi Shinerayga qo'yib beryapmiz. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Albatta, har bir mashinani ot kuchiga qarab turib, parametrga xos ravishda hammasini o'ziga xos ravishda qo'yishlikka harakat qilamiz. Sifatli xizmatlar bo'yicha nomer qoldirib qo'yamiz. Kelaverasizlar.